Kibele Home'ga завтрак набор imizni zo'ridan keldi. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, hozir sizlarga hammasini birma-bir обзор ini qilib beraman. Har doimgidek yengilliklarni birinchi bo'lib Kibele Home do'konlarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Buni расцветка sini ko'ryapsizlarmi? Choynagini qaranglar, qanaqangi chiroyli. Eng sifatli завтрак набор qidirib yurgan tanishingiz bo'lsa, tez bu videoni ularga tashlab qo'ying. Bunaqasini hech qayerdan topolmay qolishligi mumkin, ko'rsanglar bo'ladi. Салатница sini ham qaranglar, qanaqangi chiroyli. Салатница sidan набор imizda 4 ta bo'ladi. Bu набор imizda 6 kishilik 44 ta predmet bo'ladi. Shunaqa chiroyli ovalidan набор imizda ikkita dona. Bu набор imizni bemalol sovg'alarga xarid qilsanglar ham bo'ladi. Umuman uyaltirib qo'ymaydi. Qaranglar, узор larini chiroyliligini. Shunaqa 9 размер tarelkasidan набор imizda 6 ta dona bo'ladi. Piyolasini ham ko'rishinglar mumkin. Piyolasidan набор imizda 6 ta dona bo'ladi. Узор lari ichiga ham tushirilgan, naqshlari ustiga bo'rtib ishlangan. Mana sizlarga yana ham yaqinroqdan ko'rsataman. Kosasidan ham набор imizda 6 ta dona bo'ladi. Kosasini ham узор larini qaranglar, juda ham did bilan ishlangan. Videoni oxirigacha ko'rayotgan bo'lsanglar, bitta layk bosib qo'yishni esinglardan chiqarmanglar. Завтрак набор imizni eng kulminatsion nuqtasi bu aynan shunaqa chiroyli chashkalarda bo'lsa kerak. Ko'rsanglar bo'ladi, shunaqa chiroyli chashkasidan 6 ta, tagidagi tarelkasidan ham 6 ta bo'ladi. Eng sifatli premium darajadagi завтрак набор larni Kibel Home do'konlarimizdan xarid qilishinglar mumkin. Ushbu набор larimizni narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini yozib qoldiringlar.